Jamoasini oxirgi ishtirokchisi Islom. Islom aura qiladigan paytga. Hozir ikkitadan ikkita ursa, oldinga o'tib ketasiz. Ketdi. Hammaga salom bolalar, yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Bugun sizlar bilan komandali challenge qilamiz, tayyormisizlar? Bo'lmasam, sizlar nima komanda tanlaysizlar? Sizlar? Bizda varata bugun Saidalo. Nima deysizlar, qanaqa turib beradi bugun? Yaxshi turarmikan? Saidalo, chestniy turib berasan, ha? Seyflardan kutib qolamiz. Ancha bo'pti, manimcha. Hamma seyf kutyapti sani. Takoy seyflaringdan, xo'p, ukam. Bo'lmasam, bugun Inter Milanni sizlar bilan ko'ramiz, kim yutarkan. 1 2 3. Hop, qaranglar bolalar, hozir birinchi shartimiz nima bo'ladi? Birinchi shart two touch, ya'ni ikki marta tegish deb nomlanadi. Komandalardan bittanglar bu yoqdan подача beriladi o'rtaga, to'xtatmasdan turib ворота ga nima qilish kerak? Tepish kerak bo'ladi. Har bitta o'yinchi ikkitadan qiladi, gol urgani 1 ball qo'shilib ketaveradi. Tushundinglar? Birinchi bizada Inter boshlab beradi. Kelishdingmi? Tayyormisizlar? Islom 1 2 3. Inter boshlab beryapti. Saidazal. Ketdi. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Fogo, fogo, fogo no poder. Nós te taca ela dentro, taca ela, taca ela, taca ela dentro do baile. Interdan ikkinchi ishtirokchi Yahyo. Taca ela dentro do baile. Ketdi. Dentro do baile, taca ela dentro do baile. Nós te taca ela dentro do baile. Nós te taca ela dentro Oy oy oy, удар yaxshi chiqdi. do baile. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Ozgina omad yetishmadi Yahyo. Ничего, xafa bo'lma, hop ukam. Fogo, fogo, fogo no Ela deixa de Uchinchi ser só ishtirokchi ela pinta Muhammadali. Ela senta Omad. baba, mina sem vergonha. Ela deixa de ser só quando ela pinta da planta. Ela senta, geme, ela baba. Iloji boricha chetroqlarni poylagin ukam. No caô, ela quer sentar. Atrevida no caô, ela quer sentar, senta. Oy. Ela quer sentar. Xafa bo'lma, hop ukam. Taca ela dentro do, taca ela dentro do baile. Taca ela dentro do baile, taca ela dentro do baile. Taca ela dentro do baile, taca ela dentro do baile. Taca ela dentro do baile, taca ela dentro do baile. Taca ela dentro do baile, taca ela dentro do baile. Xafa bo'lma, hop ukam. Ela quer sentar maneiro, atrevida no caô. Oxirgi ishtirokchi Interdan Ali. Omad. Fogo, fogo, Ket. fogo no puteiro. Oy oy oy. Хорош. Gap yo'q, gap yo'q Ali. Qaytganing bilan ukam. Milan jamoasi. Bolalar ko'rdinglar, yaxshi tepishdi, но unaqa ko'p gol urishmadi, ikkita bor ularda. Uchta ursanglar oldinga o'tib ketasizlar. Ura olasizlarmi uchta? Точно? Ikkita uramiz bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q. Milan jamoasidan birinchi bo'lib Sherzod ketdi. Bitta o'chib qoldi. Ikkinchi urinish. Хорош, Sherzod. Ishtirokchi Milandan. Bekzod. Voy. Pasmidi bu? Nima edi? Xafa bo'lma ukam, hop. Keyin safar. Uchinchi ishtirokchi Abdulaziz. Хорош, gap yo'q, gap yo'q. Ketdi. Abdulloh ozgina. Ikkinchi urinish. Voy! Gap yo'q, Saidalo zo'r. Seyf. Jamoasining oxirgi ishtirokchisi Islom. Islom aura qiladigan payt. Hozir ikkitadan ikkita ursa oldinga o'tib ketasiz. Ketdi. Aura minusda. I just get so nervy. Ikkinchi urinish. O'rtaroq ya. Nima qilyapsan? Hozir birinchi shart tugadi. Bolalar, birinchi shartda Interda nechi? 2, Milanda 1. Bolalar, esinglarda bo'lsa, bugun yutqizgan komanda наказание bajaradi. Kim yutqizadi deb o'ylaysizlar, Inter? Milan. Milan? Ko'rsatadi. Inter ko'rsatadi. Vaqt ko'rsatadi. Ikkinchi shartga nima qildi? Ketdik. 1 3. Qaranglar. Ikkinchi challengeimiz 2 1 futbol bo'ladi. Ikkita hujumchi, tushundinglarmi? Sizlarmi birinchi boshlab berasizlar? Ikkita hujumchi, bitta защита. Hozir Milan birinchi boshlab beradi. Tayyormisizlar, bolalar? Milan boshlaydi. Ket. Oy oy oy. Milan gol urolmadi, endi Interda navbati, Inter boshladi. Urib yuborish kerak. Хорош. Interdan ikkinchi urinish. Oxirgisi. Ket. O, challenge ham tugadi. Ikkinchi challengedan keyin счёт Interda 3, Milanda 1. Uchinchi challengega o'tamiz. Uchinchi challengeda har bitta ishtirokchi ikki martadan tepadi. Ya'ni qayerqa tepadi? Вратарь ni chotidan o'tkazish kerak. Tushundinglarmi? Ворота qimirlashga haqqi yo'q. Просто turib beradi. Tushundinglar? Sizlarda shans bor hozir, нормальный shans bor. 10 удар общий sizlarda, agar 5 tasini kirgizsanglar, уже 5-3. Sizlar umuman kirgizmasliginglar kerak. Tushundinglarmi? Tayyormisizlar? 1 2 3. Inter jamoasi boshlab beradi. Inter jamoasining birinchi ishtirokchisi Ali. Ketdi. Voy, oy, ukam, давай. Молодец. Молодец. Tokchi. Yahyo. Aura. Uchinchi ishtirokchi Saidalzam, ket. Молодец, kam gol urdi. Faqat asosiysini qila olmadi. Urinish, Saidafzal, ket. To'rtinchi ishtirokchi Asliddin. Va ishdan uchinchi urinish Asliddin. Yana bitta ishdan keyin. Komandani qutqaruvchisi, oxirgi ishtirokchi. Ketdik. Oy oy oy, urinish. Voy, Ali, nima bo'ldi? Xafa bo'lma. Hozir sizlarda zo'r imkoniyat bor, uni umuman o'tkaza olmadi. Kamida 3 ta o'tkazsanglar ham уже o'tib ketasizlar shu yerda. Qila olasizlar? Ketdi. Birinchi ishtirokchi kim? Islom. Ketdi. Na festa de um fim de semana. Vai me parar, vai me parar, Ikkinchi urinish. Vai me parar, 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 vai me parar. Em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes. Ana uchinchi ishtirokchi Sherzod. Ketdi. Na festa de um fim de Прям точный gap yo'q ekan. Voy. Ela chega e dizem Voy. To'rtinchi ishtirokchi. Ketdi. Passo bem Oxirgi imkon. Na festa de um fim de semana. Vai me parar, Yana bitta nima? Voy. Vai me parar. Oxirgi ishtirokchi Abdulaziz. Har ukam, bitta o'tkazsang, уже oldinga o'tib ketarkansan. Ket. Vai me parar, vai me parar. Voy, oxirgi imkoniyat, ket. Молодец. Xo'p. Inter jamoasida 3, Milandan comeback. Milanda ham 3. Endi 4-challenge ga o'tamiz. 4-challenge nima qilamiz? Orqasiga koptoni tekkizib, yo'liga havodan tashlab berish. Tushundinglar? Har bitta ishtirokchi 2 martadan qiladi. Bunda ham gol urish imkoniyatinglar ko'proq. Tayyormisizlar? Bo'lmasa, ворота. Ketdim. Boshlab beryapti Milandan. Islom, ket. Mostrou que só viveu de falsidade. Хорош. Ikkinchi punkt. Recebi veneno, você foi golpe baixo. Amor. Ha, kalla qo'yding ekan. Ishtirokchi, ket. Jogo sujo, não me controla. Matadora, Ket. é veneno, me devora. Endi ochlik. Matadora, matadora. Ket. И imkoniyat, ket. Bo'ling. Olla. Чё-то слабый lik qilyapti bular bu shartda. Ikkita urib qo'ysanglar ham oldinga o'tib ketar ekansizlar. Qila olasizlarmi hali? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Birga urinish Milanodan. Ket. Voy, imkoniyat. Kim ko'rsa. Vai estampada na sua cara. Inter navbati, Interdan birinchi ishtirokchi aslida. Ket. Escancara. Você quis me, Voy, mas se perdeu. Seyf qilardi hozir Zaydallo. Firme, quem caiu foi você. Matadora, teu jogo sujo não me controla. Matadora, Yaxshi, tu é veneno, me devora. Sal kech qoldik. Interdan uchinchi ishtirokchi. Ket. Promessa, jurou lealdade. Imkoniyat. Mas mostrou que só viveu de falsidade. Хорош. Gaplarim ta'sir qildimi? Gap yo'q, молодец. To'rtinchi ishtirokchi. Matadora, Удар bor, удар bor. Imkoniyat. Não me controla. Ishtirokchi Interdan. Ket. Хорош. Imkoniyat. Ket, ket, ket. Oy, oy, oy. To'rtinchi challenge ham tugadi. To'rtinchi challengedan keyin Interdan qaytish, ya'ni Inter bitta gol urdi va oldinga o'tib ketdi. Sizlar ura olmadinglar. Shunda Milanda 3, Interda 4. 5 oxirgi challenge ga o'tamiz. Shu hamma narsani hal qiladi. Tayyormisizlar? Qaranglar. Oxirgi challengeda bitta o'yinchi bu yoqdan подача beradi. O'yinchi havoda gol urishi kerak. Har bittasini ikkitadan qiladi o'yinchi. Tushundinglar? Bu degani 10 ta sizlarda, 10 ta sizlarda удар bor. Ketdimi? Ket. Interdan ikkinchi urinish. Ket. Urib. Voy! Gap yo'q, gap yo'q, zo'r. Ikkinchi ishtirokchi ketdi. Oy, oy, oy. Точно bam deyotgan tepganingda ukam. Voy! Ishtirokchi ketdi. Oy, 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 gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Молодец. Ikkinchi urinish. Voy, bunisi ham zo'r chiqib chetga berganingda ukam kirib ketardi. Ikkinchi ishtirokchi. Ket. Voy. Qanaqa удар bu? Xalaqit bu ukam. Hop, to'g'ri his qilmading ukam. Oxirgi ishtirokchi. Ket. Voy, Ali. Voy, oy, oy. Tanlaganlar menlarni birinchi ishtirokchisi Abdulloh. Ket. Ikkinchi urinish. Oy, oy, oy. Ishlagim tegdimi yo qaytardimi? Urinish. Ana uchinchi ishtirokchisi. Ket. Endi bo'ldi. Uch urinish. Oy, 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 gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Ularni oxirgi ishtirokchisi shot 504. Bitta ursang necha, ikkita ursang oldinga o'tib ketasiz. Islom. Tayyormisan? Ketdi. Voy, padacha dabdala bo'ldi. Oxirgi urinish. Voy, oy, oy. Va bizda g'olib ma'lum. Общий счет bu challenge'imizda Inter Milanni 504 bilan yutdi. Наказание vaqti keldi. Наказаниeni bajarishadi hozir. Milan jamoasi tayyormisizlar? Bizda varata ham tepadi. Ketdi. Хорош. Oxirgisi. Ketdi. Bam! Zo'r. Bolalar kelinglar, tez kelinglar o'rtaga. Bugungi challengeimiz ham tugadi. Hammaga yoqdimi bolalar? Keyingisini ham o'z-o'ziga qilamiz. Normalniy priz qo'yiladi. Hammani nima qilamiz? Kutamiz. Tayyormisizlar? 1 2 3. Wow!